Davom etamiz. Yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon mazmun mohiyatini aholiga tushuntirish bo'yicha Bo'stonliq tumanida Toshkent viloyat prokuraturasi tomonidan yig'ilish o'tkazildi. Tadbirda tuman sektor rahbarlari, mutasaddi idoralar, mahalla fuqarolar yig'ini raislari, fermerlar va boshqa yerdan foydalanuvchilar ishtirok etdi. Uchrashuvda asosan mahalliy davlat hokimiyati organlarining yer munosabatlariga oid, ya'ni yer uchastkalarini to'g'ridan-to'g'ri ajratish, foydalanishga berish yoki yerlarni boshqacha yo'l bilan tasarruf qilish huquqi bekor qilinishi to'g'risida batafsil ma'lumot berildi. Yig'ilish davomida ayniqsa yerlarni o'zboshimchalik bilan egallash va noqonuniy bino inshootlari barpo etish holatlarini oldini olish lozimligi uqtirildi. Fuqarolarni qiziqtirgan sohaga oid savollarga atroflicha javob berildi. Prezidentimizning chiqargan farmonini xalqqa yetkizish bo'yicha viloyat prokurorimiz to'liq sharhlab berdi uni. Bu yer masalalari bo'yicha kadastrda bergan avvalgi qonun hozir o'z kuchini yo'qotganligi, tuman hokimlaridan bu vakolatlar olingani, yerlar faqat auksion orqali qonuniy egalariga foydalanishga berishligi tushuntirib berildi. Shuningdek, Bo'stonliq tumanida o'tkazilgan nazorat tadbirlari davomida Kapal mahallasida noqonuniy o'zlashtirilgan yer maydoni davlat ixtiyoriga qaytarib olindi. Shu bilan birga soxta kadastr hujjatlarini rasmiylashtirilib qurilgan uy-joy esa qonunga zid hamda yuqori kuchlanishli elektr simlariga yaqin joylashganligi tufayli qurilish ishlari to'xtatildi. O'zboshimchalik bilan egallab olingan 123 holatda 43 gektar yer maydonini davlat zaxirasiga qaytarish va qurilmalarni buzdirish bo'yicha tegishli choralar amalga oshirildi. Bundan tashqari 24 ta holatda 2 gektar yer maydonidagi qurilmalarni buzdirish yuzasidan Chirchiq tumanlararo fuqarolik ishlari bo'yicha sudiga da'vo arizalari kiritilishi ta'minlandi. Bundan tashqari yerlardan samarali foydalanish bo'yicha o'tkazilgan qatlovlarda aniqlangan qo'pol qonun buzilish holatlari yuzasidan 9 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan.